Assalomu alaykum, Pazanda Uz kanalimizga xush kelibsiz. Bugun sizlar bilan juda ham mazali shirinliklardan biri, Whoopie Pie tortini va pirojnilarini tayyorlaymiz. Eng avval 200 ml issiq sutga 1 osh qoshiq kofe solib eritib, sovutgani chetga olib qo'yamiz. Alohida idishda 300 g un, 30 g kakao, 1 choy qoshiq razrixlitel va 1 choy qoshiq soda solib, elakdan o'tkizamiz. Aralashtirib, buni ham chetga olib qo'yamiz. Endi yana boshqa idishda 180 g yumshoq sariyog' yoki margarin, 180 g shakarni mikserda yaxshilab aralashtirib olamiz. Sariyog'imiz yumshoq xona haroratida bo'lishi kerak. Endi bunga 2 tuxumni bittadan solib, yana mikserda aralashtiramiz. Hamma tuxumni qo'shib bo'lgach, oppoq massa bo'lgunicha mikserda yaxshilab ko'pirtiramiz. Mana endi bunga quruq masalliqlarni yarmini solamiz. Avval shpatelda, so'ng mikserda aralashtiramiz. Endi esa suyuq kofeli aralashmani ham yarmini solib, yana mikserda aralashtiramiz. Shu tarzda birin-ketin quruq va suyuq masalliqlarni solib, xamir qilib olamiz. Mana quruq masalliq va oxirgi kofeli aralashmani quyib, chiroyli xamir holiga keltiramiz. Xamirimiz tayyor bo'ldi. Mana shunaqangi quyuqlikdagi silliq xamir bo'ladi. Endi xamirdan ozroq nasadkaga solib olib qo'yamiz, pirojni, ya'ni Whoopie Pie pecheniyasini pishirish uchun. Qolgan xamirni listga to'kib tekislab chiqamiz. Hamma xohlagan qolipda pishirishi mumkin. Xohlasanglar oddiy qolipda 3ga bo'lib pishirsanglar ham bo'ladi. 180 gradusda 15-20 minut duxovkada pishirib olamiz. Biskvitimiz tayyor bo'ldi. Endi yaxshilab xona haroratida sovutamiz. Endi Whoopie Pie pirojni, ya'ni pecheniyasi uchun nasadkadan, dumaloq nasadkadan pergament qog'oz ustiga xamirlarni bir tekisda quyib chiqamiz. Buni ham 180 gradusda 12-15 minut pishirib olamiz. Pirojniylar ham tayyor. 4 juft pirojni bo'ldi. Bularni ham sovutamiz. Endi esa krem tayyorlab olamiz. 200 g shakar, 3 osh qoshiq un solamiz. 1 choy qoshiq vanilin. Yaxshilab aralashtirib olamiz. Bitta tuxum va sut qo'yamiz. Sutni jami 400 ml ishlatamiz ushbu krem uchun. Avval ozroq sut bilan eritib olib, qolgan sutni ham qo'shamiz. Yaxshilab aralashtirib, gazga qo'yamiz. Endi 1 osh qoshiq sariyog' solib, kremimizni quyuq zavarnoy krem holiga kelgunicha qaynatamiz. Tinmasdan kavlab turishingiz kerak, bo'lmas tayga olishi mumkin. Mana kremimiz anchagina quyuqlashdi. Endi esa 100 g marshmallowga 1 osh qoshiq suv solib, mikrovalnovkada yoki suv hammomida eritib olamiz. Xohlasanglar, marshmallowni o'rniga jelatin ishlatishingiz ham mumkin. Jelatin ishlatadigan bo'lsanglar, 1 osh qoshiq jelatinni ozroq suvda ivitib, so'ng mikrovalnovkada yoki suv hammomida eritib, keyin zavarnoy kremga qo'shasizlar. Mana endi marshmallowni zavarnoy kremga qo'shib, yaxshilab aralashtirib, sellofan yopib, avval xona haroratida, so'ng esa xolodilnikda yaxshilab sovutamiz. Sovigan kremimiz anchagina quyuqlashadi. Mana endi esa alohida idishda 600 ml muzdek qaymoqni yaxshilab ko'pirtiramiz. Qaymog'imiz albatta yog'li, ya'ni 33% yoki undan yuqori bo'lsin. Mana qattiq krem holiga kelgunicha ko'pirtirib oldik. Endi bunga zavarnoy kremimizni avval yarmini solamiz. Va mikserni eng past tezligida faqat aralashtiramiz. Eslatib o'taman, ko'p mikser qilmanglar, chunki qaymog'imiz yetarli darajada mikser qilindi.
judayam ko'p mikser qilsanglar qaymog'ingiz chirib tushishi mumkin. Hamma zavarnoy kremni qo'shib, aralashtirib olamiz. Endi esa navbat biskvitga. Orqasini o'girib, pergament qog'ozni olamiz. Chetlarini tekislab kesib olamiz. Sezgan bo'lsanglar, hamma narsani osonroq va tezroq tayyorlashga harakat qilaman. Yosh bolalarim bilan juda ham uzoq vaqt pishirishga vaqtim yo'q, to'g'risi. Shuning uchun katta qolipda bitta qilib pishirib oldim. Xohlasanglar, qolipda alohida 3 marta pishirsanglar bo'ladi. Endi biskvitni notekis joylarini kesib olib, 3ga bo'lamiz. Va kremimizni konditor qopchasiga solib, dumaloq nasadka yordamida biskvitni kremlab chiqamiz. Notekis joylarini kesib olganmiz. Kremni tagida ko'rinmay ketadi, xavotir olmanglar. Kremni o'rtasiga dumaloq quyishimiz shart emas, baribir ko'rinmaydi. Mana biskvitni biroz cho'kib qolgan joylari bor edi. U yeriga esa kesib olgan biskvitdan qo'yib tekislab oldim. Chetlariga dumaloq qilib, nasadkada krem quyamiz. O'rtasiga esa shunchaki krem surtib qo'yishimiz mumkin. Oxirgi ko'rinishi esa orqasini qo'ydim tekisroq bo'lgani uchun. Buni ham kremlab chiqamiz va endi xolodilnikka qo'yib turamiz. Ungacha esa pirojnilarini ham kremlab olamiz. Menda 4 dona pirojni bo'ldi. Hamma pirojnini ham kremlab bo'lganimizdan so'ng muzxonaga qo'yib turamiz. Kremlari biroz qotganidan so'ng kesishimiz osonroq bo'ladi. Mana endi pirojnilarni xohlagancha kesib olishimiz mumkin. Va endi shu pirojnilar yordamida tortimizni xohlagancha bezatamiz. Men yana ozroq maydalangan shokolad sepdim. O'rniga pirojnini o'zidan chiqqan mayda urvoqlardan sepsanglar ham bo'ladi. Tayyor tortni 5-6 soat xolodilnikda qoldiramiz va keyin kesamiz. Eng yumshoq, mayin va mazali biskvitlardan biri bu. Tayyorlab ko'ringlar. Sizlarga ham albatta yoqadi deb umid qilaman. Kelasi videolarimizda ko'rishguncha salomat bo'linglar.